Assalomu alaykum hammaga. Xnes brokeridan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Saytga kirganingizdan keyin tepada mamlaqa sign in turadi. Bu ya'ni sizlarni tayyor akkauntingizga kirish yokida boshqa akkaunt ochish. Mana bu o'ng tomonni bosasizlar. Bu yerda birinchi o'rinda o'zingizlarni davlat, ya'nida yashash hududingizlarni tanlashingiz kerak bo'ladi. O'zbekiston. Undan keyin emailni yozamiz va parolni o'ylab topamiz. Parol katta harf, kichkina harf, son, o'sha raqam yokida qanaqadir simvollardan iborat bo'lishi kerak. Iloji boricha 8 tadan 15 tagacha deyilgan. Yozib bo'lganimizdan keyin keyingisini bosamiz. Xo'p, bu yerda demo account yokida real account ochish ko'rsatilyapti. Albatta, realni bosamiz agar savdoga tayyor bo'lsanglar. Undan keyin bizani shaxsiy kabinetga olib chiqyapti. Bu yerda bemalol tanishib chiqishimiz mumkin. Chapdan boshlaymiz. Yuqoridan "Мои учетные записи" shuni bossak, bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ro'yxatdan o'tganimizdan keyin Xnes o'zi hisob taqdim etdi. Mabodo agar bu hisob yoqmayotgan bo'lsa, mana bu yerdan "Открыть новый счет" qilasizlar, ya'ni yangi hisob ochishingiz mumkin. Standart, professional, сырой spread, нулевой spread и standart centовый счет bor bu yerda. Farqi nimada? Qaysidir komissiya oladi yoki qaysidirda minimalniy depozit $200 dan boshlanadi. Asosan shu spreadga bog'liq. Misol uchun men standartda ochmoqchiman. Продолжить deb bosaman. Va bu yerda plichoni tanlashimiz kerak bo'ladi. Misol uchun 1 ga 500 qilib turaman. Valyuta dollar bo'lib qolishi kerak. Ник учетный записи agar qanaqadir ism yozmoqchi bo'lsanglar, misol uchun Xnes deb qo'yaman. Yoki o'zingizlarning isminglarni ham yozib qo'yishingiz mumkin yoki razgon счет bo'lsa razgon va parolni bu yerda yozamiz. Xohlasanglar shaxsiy kabinet bilan bir xil parol qilib qo'yishingiz mumkin, boya o'zingizlar o'ylab topgan parolga o'xshab. Создать аккаунт. Mana hisobim yaratildi. Bu yerda bemalol ko'rishimiz mumkin. Hisob to'ldirish, hisob chiqarish yoki mana bu 3 ta nuqtachani bossak, pul o'tkazmasi yoki kreditniy plichoni almashtirish, учетный записи ismini boyagini almashtirish yokida o'zingizlarni hisobinglar haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar va hokazo. Mana parolni o'zgartirmoqchi bo'lsanglar. Xo'p, endi yuqorida полный profil bor. Bizni verifikatsiyadan o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana pochtani, telefon raqamni, ma'lumotlarni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Начните сейчас shuni bosamiz. Birinchi o'rinda pochtaga bizga tasdiqlovchi kod yuborildi. O'shani botga yozib olishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin telefon raqamni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda o'zingizlarning raqaminglarni yozasizlar. Telefonimga hech qanaqa kod kelmadi, Telegramimga keldi. Telegram yoki shu WhatsAppga kelishi mumkin. O'shani teramiz. Va bu yerda ma'lumotni endi kiritishimiz kerak bo'ladi. Завершите сейчас. Ism, familiya, tug'ilgan kun, oy, yil va qaysi shaharda yashaysizlar. Bu yerda erkak kishi yoki ayol kishi. Продолжить deb bosamiz. Bu yerda masalan любойni tanlaysizlar, investitsiyani masalan. Bu yerda ham masalan, ekonomiya deb qo'yamiz. Ya'ni qayerdan sizlar pul ishlaysizlar, qayerdan sizlarga pul keladi. Endi ja unaqa muhim savollar emas. Продолжить deb bosamiz. Professiya, ya'ni kim bo'lib ishlaysizlar, endi любойni tanlab olamiz. Продолжить. Bu yerda ham o'sha обычный savol, любой summani tanlab olamiz. Bu yerda ham bu yerda kim bo'lib ishlaysizlar deyapti. Masalan, безработный deb qo'ydim, ishsizman. Продолжить qilamiz. Bu yerda ham любой summani tanlab olamiz. Tajribalar qanaqa deyapti bu yerda? 40 tadan 100 tagacha bitim ochganman deb qo'yaman. Qancha vaqt savdoga ketkazasizlar? Bu yerda ham любойni tanlab olamiz. Bu yerda ham va bu yerda ham. Bu yerda masalan Forexda savdo qilmoqchiman. Shuni Forexda tanlayman, продолжить. Xnes haqida qayerdan bildinglar? любойni tanlab olamiz и отправить. Bu yerda hisob to'ldirish yoki o'zingizlarni shaxsiylarni tasdiqlaylar deyapti. Shuni tasdiqlab olamiz. Dokumentni yuklash kerak bo'ladi. Xo'p, O'zbekiston fuqaro bo'lsanglar, pasport yoki prava yoki ID karta, misol uchun men pasportni tanlayman. Bo'ldi, bu yerda hozir rasmini yuklab olishim kerak bo'ladi. Dalga yana bosaman. Hujjatlarni yubordim. Ko'rib chiqish jarayonida deyapti. Xo'p, endi nima qilamiz? Men bu hisob raqamimni MetaTraderga ulamoqchiman. Mana bu yerda 3 ta nuqtachani bosamiz. Informatsiya об учетной записи shuni bosamiz. Bu yerda hammasi ko'rsatilgan. Mana qaysi server
login mana va parolni o'zingizlar o'ylab topgansizlar. Bo'ldi, shunaqa qilib kirib bemalol savdoni boshlayverasizlar. Hammaga omad.